Salom, salom hammaga. Men Free Gaming kanaliga xush kelibsiz, aziz obunachilarim. Bugun sizlar bilan biz videomizni boshladik. Ya'ni bu qisqa emas, balki uzun videomiz bo'ladi. Videomizda biz skin tushiramiz, ya'ni klonimizga mana hozir bosdim. Yaxshi, nima tushayotgan? Bir narsa tushsa, o mana ikkita, uchta, to'rtta skin tushirdim mana, do'stlar, va bir ikkita kiyim, bosh qalpoq. Ha, do'stlar, juda ham yaxshi narsa tushdi hozir. Yana 10 ming spins bosaman. Yana ko'ramiz, yana tushsa. Aka bir turmadi. Lekin va 2, 3, 4 yana shular. Faqatgina bu safar ikkita ko'ylak, yana ikkita ko'ylak, bitta bo'ldi, do'stlar. Yana shu narsalardan tushibdi. Man boshqa narsa tushadi degan umidda edim. Bu airdrop, do'stlar, bu endi skin tushadigan narsa. Endi xullas, do'stlar, biz shoshmaymiz, hali yana tushamiz. Do'stlar, aytish esdan chiqib ketibdi. Free Gaming kanali yuqoriga chiqishi uchun videomizga like bosing. Videomiz agar 700 ta like ni egallasa va biz 400 obunachiga erishsak, ikkinchi qism va boshqa videolarni, qiziqroq, kulgili videolarni chiqarib, montaj qilib, effekt qo'shib, ana shunday qilib, xullas, kinodek video ishlamoqchiman. Shuning uchun menga hozir obunachilar va likelar kerak. Do'stlar, va bu videolarni do'stlaringizga ham jo'natib qo'yinglar, do'stlar. Do'stlar, biz endi hozir nima bosamiz? Keling, boshda skin qo'limizga bir qurolni, pichoqni ushlab olaylik. Bizga kerak bo'ladi. Hech ya hammasi band. Hech qaysisi o'qitilmagan, ya'ni ochilmagan hali. Va shunda ko'raylikchi. Ha, mana bu yerda bittasi bor ekan pichoqdan. Ha, mana qo'lga ushlash bor ekan. Mana shuni ushlamoqchi edim, lekin ushlab bo'lmadi ekan. Buni ham ushlamoqchi, ah, bo'lmaydi ekan. Mana shu dim yo'qadi menga, lekin mana buni ushlashimiz mumkin ekan. Xullas, do'stlar, bu yemirichamiz va mana do'stlar, to'g'ri, kimdir aytadi, hali obuna mana bu уровень i juda ham past deydi. Do'stlar, kimgadir уровень kerak, kimgadir o'yin kerak ekan. Do'stlar, manimcha odamni o'yiniga qarab bilish kerak. Masalan, ko'pchilik odam уровень iga qaraydi. Menga bu hol yoqmaydi. Shuning uchun men na o'zimning o'yinimga qarab baholashlarni aytaman, do'stlar. Hali sizlarga akkauntimni ko'rsataman, do'stlar. Undan oldin Lonely Wolf 2ga 2 bo'lsam, do'stlar. Faqatgina men Lonely Wolfda o'ynayman, chunki juda ham menga yoqadi. Headshotlar ham kelgan edi, headshot urish bo'yicha. Do'stlar, Free Gaming kanaliga, Instagram va YouTube kanallarimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Let's go, videoni tomosha qilishdan davom eting, do'stlar. Ha, do'stlar, videomizni yana davom ettiramiz va biz Lonely Wolfdamiz, do'stlar. Hisob 0-0. Vahshi. Mana qiliqimni, do'stlar. Mani fintimni ko'rdinglarmi? Fint mana shunday bo'ladi. Emotsiya ham kerak emas menga. Emotsiya umuman kerak emas. Men shunaqa emotsiya qilaman. Shunaqa emotsiya hech qayerda yo'q. Faqat menda bor. Menda ham bor deganlar like bilan qo'yinglar. Sal qoldi. Sal qoldi ya. Head there. Yasha, yasha, yasha. Yaxshi. Yaxshi mana. Mana bu nima qilyapti bu? Hamma yog'ini o'rab. Ketdik, do'stlar. Biz hujumga ketdik. Qani yur. Ha, hech o'tirib bordi. Mana emotsiyam, mana emotsiyam, mana. Emotsiyam bor deganlar kommentariyaga yozib ketamiz. Emotsiya yo'llari kutdilaringiz, kutib o'tirib, ana emotsiyalarni kirib o'ringlar degan. Bular, do'stlar, hazil, hazil, xafa bo'lmaysizlar. Va biz Manchesterda o'ynaymiz. Manchesterlar qiroli manman, Manchesterlar qiroli, do'stlar. Mana buni otamiz. Ketdi. Turibdi. Ko'rgan bo'lsanglar, hozir man ikkala odamchaning va ikkalasini ham o'ldirib ketdi mana bu yiban. O'zi mani jon olib ketdim deyapti. Do'stlar, man chikitaman. Bu o'yin bo'lmaydi botlar bilan. Xullas, mana headshotlarni ko'ringlar. Endi yana bir o'yinni davom ettiramiz va mana hozir mana bu akkauntni yozib kirmoqchiman. Qanaqaniga kirgan. Esimdan ham tushib ketdi, nima deyish. Esimdan tushib ketdi. Nima edi? Durdo pastcha onamidi? Bo'lmaydi, tushmaydi. И mana ikki chiqdi. Tuzatishga qo'yamiz. Agar bu akkaunt bo'lsa, akkaunt bormi yo'qmi bilmadik, lekin tuzatishga qo'yish kerak. Do'stlar, kecha videoni biroz short qildim va biz ikkinchi Lollipopdamiz, do'stlar. Videoga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. YouTube kanalimizda Free Gaming kanali yana yuksalishga chiqishi kerak. Do'stlar. Agar mana shu o'tkazib yuborgan yerini ko'rishni xohlasanglar, Instagram kanalimda va YouTube kanalimda ham chiqarib qo'yganman videoni, qisqa video. Durdona ham, Durdonamidi? Yo boshqa. Ha, ikkalasi ham. Va do'stlar, videoni shu yerda to'xtatmoqchiman. Hammangizga xayr. Videoga like bosib obuna bo'lib qo'yishingiz uchun rahmat. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'laylik, do'stlar. Ko'rgan videoni qiziqarli video ko'rdingiz. 1000 ta obunachim bo'lsa, hammangizga mana obunachilar mening akkauntim va mening likelarim, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Videolarni chiqaraveraman, mana shunday videolarni. Mana bularni ham hozir men ko'pincha Battle Royale o'ynayman, Cracket o'ynayman va boshqalarni o'ynayman. Bu mana hammasi, mana akkauntimni ko'rmoqchi bo'lganlar, hozir akkauntimni ko'rsataman. Do'stlar, akkauntimni ko'rsatish esdan chiqib ketdi, videoga olish. O'zim aytib o'taman, o'zim 14-o'rinman, 37 ta laykim bor, do'stlar. Biz o'yinni to'xtatamiz. Hammangizga xayr, sog' salomat bo'ling. Ketgan vaqtingizga rozi bo'ling, do'stlar. Instagram kanalimga obuna bo'lib, YouTube kanalimga ham obuna bo'lib qo'ying, do'stlar. Kayfiyatingiz zo'r bo'lsin har doimgidek. Videoni tomosha bo'lgan bo'lsangiz, like va obuna bo'lishni esdan chiqarmang.